bironta vallomat qonunsiz ish qilgan bo'lsa hammasini qonun ustuvorligini ta'minlaydi o'zbekistonda xohlagan odam kovlab yotibdi xohlagan yerda tanlov to'g'ri o'tkazilgan joyda natija mutlaqo boshqacha qayerda tanlov yana o'sha nomiga eski tos eski hammon bo'lgan joyda natija bo'lmaydi bari. bunga kim aybdor sektor rahbarlari aybdor rayon hokimining nomzodi noto'g'ri bo'lgan Fidoi hokim emas o'sha yerda hokimlar bilinglar man arqanni uzoq qo'yib qo'yibman Ey, endi bu prezident ikkita nomzod berdi ular ish qilar ekan degan mutlaqo noto'g'ri narsa ular ish qilmaydi ular sizlarni siyosatlaringni to'g'ri yo noto'g'riligini haqiqiy baho beradi xalq bilan birga muloqot qilib mana shuni tushuninglar sizlar odamlar rozimi bizda qishni kunida qanday baho beradi prezidenti vakiliga hokimga va hokimni atrofidagi noinsoblarga albatta ijobiy baho bermaydi qanday qilib yuribsizlar bular hammalaring sizlar balandparvoz qarsak cholib hamma shuncha imkoniyat yaratib berganmiz pul berganmiz bergan pulni o'zlashtirmagan samarqand viloyati jilovni qo'ldan chiqarib yuborgan uchun namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i otaxo'jayev shuningdek andijon zangirov va samarqand shayzoqov viloyatlarining gai boshliqlari ishdan olinsin bugunni o'zida bobojon bugun qo'l qo'yasan shu man katta katta avariya bo'layotgan namangandagi joylar hammasi biron marta viloyatn hokimi ud boshlig'i bilan borib tahlil qilib kerak bo'lsa yerda bo'ladigan bo'lsa tezlikni kamaytiradigan choralar ko'rib yo'llarni remont qilib va hokazo hamma narsa qilsa ku ortiqxo'jayev toshpolatov yil yakuniga ya qadar poytaxtning 300 ta charohasini kelgusi yilda esa yana qolgan uch yuz ikkita charrohasini raqamli tizimga o'tkazishi shart transport vazirligiga ham shermatovga ham o'ng qulog'ing bilan chap qulogini yovib tashlaysan o'shama odamlarni bitta shahardan so'rayman shahar bo'yicha shermatov sanda ham odam bor bekordan bekor hammasini yo'q qilasan tushunarli shahar ishiga biza faqat yordam beramiz aralashmaymiz odamlar norozi biz to'lab qo'yganmiz moshinni ber ey janob davlatni rahbarlari deyapti nimaga desangiz talab xudoga shukur iqtisodiyotimiz rivojlanyapti odamlar moshinga talab oshib boryapti bugun aytilgan hamma masalalarni tagida bitta omil yotibdi halollik poklik yana takror takror aytaman halollik va poklik nomiga emas xalq uchun qilsak o'shanda natija bo'ladi sog' bo'linglar to'qqiz 390 309 uch yuz to'qqiztani ichida to'rt mahalla bu 42 ikki foizdan ko'proq ichimlik suvi sutkasiga to'rt 5 soat beriladi mana shu masala albatta hammamizni qiynashi kerak 9000 mingni ichida bir yarim mingdan ortiq mahalla 20 foizga yaqin markazlashgan ichimlik suvi ta'minoti yo'lga qo'yilmagan bugun hokimlar aniq masalani aytinglar nima yordam kerak man aytgan takliflar boshqa sizlar ham bir o'zlaring taklif beringlar ikki mingga yaqin bog'cha maktab va tibbiyot muassasalari markaziy ichimlik suv tarmog'iga ulanmagan bois suvni tashib kelishga majbur bo'lmoqda tasavvur qilinglar bu o'ttiz yil bo'ldi bizga mustaqilligimizga lekin mana shu masalalar hozir ham bor qanday og'ir bo'lmasin bu buni ham o'zimiz tan olib agar shunga yechimini bugun topmasak odamlar ancha qiynalyapti qirq bitta bizani mahallamizda umuman suv yo'q desak ham bo'ladi mana shu suv yo'q mahallalarimizga mingga yaqin vadovozlar bilan odamlarimiz demak yuz mingdan uch yuz ming so'mgacha suvni soti olib o'zini uyini oldidagi quduqga to'kib yigirma kun bir oy shundan oilaviy iste'mol qilyapti man uzr so'rayman molga ham shundan foydalanadi yuvishiga ham и o'zini ichishiga ham hammasiga o'sha quduqni suvidan foydalanyapti yo' to'g'ri gap aytishimiz kerak to'g'ri aytadigan vaqt soat keldi endi san ikki uch kun o'ylagin alohida guruh yuboraman sanga oh, moliyadan banklardan sanga ko'mak berish uchun reja qilasanda mana shu bugungi protokolimizga aniq bir takliflarni berib eng og'ir qashqadaryoda biz qashqadaryoga nima yordam kerak bo'lsa ko'mak beramiz ayrim tumanlarimizda juda suv bilan ta'minot darajasi past buni ham tan olib aytamiz bu shofirkon tumani g'ijduvon tumani mana peshku blan rometani katta rahmat o'tgan yil sakson besh milliardga o'ttiz yetti kilometrdan buxorodan suvni tortdik u tumanlar tinch edi faqat mana shu demak g'ijduvon shofirkon bizda eng og'ir hududlarimiz o'zi buxoroga o'ttiz yilda yo'l bilan suvga pul berilmagan mana olot bilan qorako'lga juda katta o'zim ularni ichiga kirib xalqimizni ko'ziga qarab vijdonimizni oldida javob bersak biz mana shu o'ttiz yil ularga e'tibor bermagandik mana qilsa bo'lar ekanku degan ibora xalqimizda paydo bo'ldi bu chakana masala emas mana shuni inobatga olib qattiqroq harakat qilishing kerak bunda qonunga zid ishlayotganlar jazo muqarrarligini ta'minlashing kerak bironta vallomat qonunsiz ish qilgan bo'lsa hammasini qonun ustuvorligini ta'minladi o'zbekistonda xohlagan odam kovlab yotibdi xohlagan yerda byudjetdan kamida ikki trillion so'm ajratiladi va xalqaro moliya tashkilotlaridan ikki yuz qirq besh million dollar jalb etiladi bugun aytilgan hamma masalalarni tagida bitta omil yotibdi halollik poklik yana takror takror aytaman halollik va poklik pastda yurgan odam sifatida man bilamanki agar bizni hamma islohotlarimiz mahallada odamni rozi qilsak rayonga o'zi chiqadi mahallada yo'l bo'lsa svet bo'lsa maktabgacha ta'lim bo'lsa maktab, maktab yaxshi rivojlansa o'sha yerdagi tadbirkorlik yaxshi rivojlansa xonadonbay ichiga kirib odamlarga haqiqatda sharoit yaratish nuqtai nazaridan ishlar qilyapmizmi yo'qmi degan savolga agar adolatli javob to'g'ri bo'lsa o'shanda biz xalqimizni rozi qildik deb aytsak bo'ladi tanlov to'g'ri o'tkazilgan joyda natija mutlaqo boshqacha qayerda tanlov yana o'sha nomiga eski tos eski hammom bo'lgan joyda natija bo'lmaydi baribir bunga kim aybdor sektor rahbarlari aybdor rayon hokimini nomzodi noto'g'ri bo'lgan fidoyi hokim emas o'sha yerda hokimlar bilinglar man arqamni uzoq qo'yib qo'yibman ey endi bu prezident ikkita nomzod berdi ular ish qilar ekan degan mutlaqo noto'g'ri narsa ular ish qilmaydi ular sizlarni siyosatlaringni to'g'ri yo noto'g'riligini haqiqiy baho beradi xalq bilan birga muloqot qilib mana shuni tushuninglar sizlar odamlar rozimi bizda qishni kunida qanday baho beradi prezidentni vakiliga hokimga va hokimni atrofidagi noinsoblarga albatta ijobiy baho bermaydi qanday qilib yuribsizlar bular hammalaring sizlar balandparvozg qarsak chalib hamma shuncha imkoniyat yaratib berganmiz pul berganmiz bergan pulni o'zlashtirmagan samarqand viloyati oddiy yengil qulay odamlarga g'ururini iftixorini o'zligini anglashga ikkinchidan mana shu e'tiqodini baquvvat qilishga xizmat qilish kerak <laughs> edi. biz mana yo'l quramizda bu ketadi hammamiz unutib olamiz lekin bu yo'lni ilmi bor o'zi amaliyotimizdagi haqiqiy muammolar ilmiy tahlil qilmaydida natija qilmay biz faqat yo'lchiga ishonaveramiz yo'lni qurilishi olib keladi shu bilan bo'ldi deymiz lekin bu bo'lmadi bu boshlanishi samarqandda tramvay bor <laughs> to'g'rimi bor <laughs> bu juda katta odamlarga xavfsiz hozirgi yo'nalishga <laughs> mana shu ekologik toza yo'l <laughs> vositasi buni ko'paytirishimiz kerak yana o'ylagin shuni samarqandda mana biz hozir toshkentda ochmoqchimiz odamlar juda katta talab qilyapti tramvayni ochib ber ochamiz ochamiz baribir bari bari. albatta odamlar juda katta talab qiladi bizga arzon xavfsiz ekologik toza metroni qilib berding tramvay ham qilib ber deb ko'p xat keladi samarqandda man buni olib kelganim bejiz emas endi markaziy ko'cha emas tan ko'chalarga ham olib kirsak bo'ladi samarqandda iloji <laughs> bo'lsa ekologik toza xavfsiz arzon va qulay bo'ladi bitta narsani bilinglarki men hayotni shunday qilmoqchiman ki, sizlar oliygohni tugatgancha har bir yo'nalish bo'yicha sizlardagi bo'lgan mukammal o'zlaringni egallagan kasb bo'yicha har bir davlat idorasida ish o'rin bo'lish kerak ana shunda adolat bo'ladi maktab internetning anjumanlar xonasida esa muloqot o'qituvchi va o'quvchilar ishtirokida kengroq formatda davom etdi marakesh dunyo shartnomasi borki e, biz unga qo'shilmagan edik mana men o'tgan yil qo'l qo'ydim 79 ta davlat ichida 79-chi bo'lib biz ham qo'shildik bu degani o'sha boshqa dunyo tajribasida ayniqsa yevropada bu sohada e, ta'lim berish e, hayotga yo'l topish bo'yicha juda ko'p ijobiy tajribalar bor ikkinchidan juda ko'p metodik qo'llanmalar bor mana shu bral yozuvi alfaviti brayl qog'ozi yozishni qanday qilish kompyuterlarga to'g'ri to'g'ri programmalar berish ikkinchidan oliygohlarda qanday qilib sizlarga e'tibor berish praktikalarni qayerda o'qish nuqtai nazaridan biz mana shu shartnomaga qo'l qo'yganimiz bejiz emas sizlarni maktablaringda ko'p eshitdim shaxmat bo'yicha shashka bo'yicha o'zbekiston chempioni va jahon chempioni tabriklayman odinaxon mana man sizlarni mana shunday farzandlarim qizlarim borligidan man faxrlanaman bitta iltimosimiz bor edi o'qituvchilarimiz va o'quvchilarimiz nomidan bemalol brayl yozuvdagi kitoblarimizda darsliklarimizda ozroq muammo bordi boshlang'ich sinflarda matematika darslari ikki ming to'qqizinchi yilni darsligini beradi shundan keyin umuman boshlanib masa imorat qurishni ham avval en poydevor nima deydi fundamentini yaxshilashimiz kerakku hozir masalan men o'qituvchi sifatida va ota ona sifatida mendi ikkita farzandim ham shu mussasada o'qiydida taqdir taqoasizku shuning uchun farzandlarimniiz sog'larchadaasog'larcha deymizda o'rta ta'lim maktabi darslardan foydalanamiza men hay tushunaman bilaman boshqa ota onalarga sal qiyinroq bo'ladi o'shain uchun boshlang'ich sinflarimizga darslar matematika keyin geometriya darslarimiz keyin yana bitta iltimosim loyihaga kiritilibdi ingliz tili darslari juda judayam xursand bo'ldik bizni o'quvchilarimiz ham ingliz tili darsliklari umuman tarixda internetdaa yod bo'lmagan ray yozuvida darslik agar ingliz tilidagi darsliklarimiz bo'lsa edi o'quvchilarimiz o'zlari kitobdan o'qib bular mana hozir itga harakat qilsin jahonlarga chiqib ingliz tillarida o'qisin jahon davlat institutlari universitetlarida o'qishini xohlaymanda masalan o'zim ham shu muassasani tugatganman ikki ming to'qqizinchi yilda sizni ikki ming uchinchi yilda maktabimizga tashrif buyurgan deb ko'rgandik hokim bo'lib kelgandingiz rahmat hozir juda hayajondaman bitta narsa sizga avvalambor rahmat mana shu farzandlaringizni ham kamolini baxtini ko'rish sizga nasib qilsin bilasizmi men bu yerga kelishimdan ham maqsad ochiq gap menga ham yetib borgancha haligi juda ko'p ko'p joylardan o'tadida shuning uchun men o'zlardan sizga rahmat mana shu muammolarni aytishingiz qo'limizdan hamma narsa keladi hozir mana shu biz mustaqil o'zbekiston biz ertangi kunda albatta siz aytgan niyatlar man ham istayman mana shu bu maktablarni tugatgan farzandlarim bolalarim qizlarim katta katta oliygohlarda yuqori yuqori cho'qqilarga kelajakda vazirlar bo'lishi kerak kompaniya rahbarlari bo'lishi kerak katta katta tadbirkor bo'lishi kerak bitta mahallani tinchitgan odam u jamiyatdagi quy pog'onadagi vaziyatni bilgan odam agar jamiyatda quyi pog'onadani bilib ish qilsa prezident ham davlat ham xatoni kam qiladi talab endi mutlaqo boshqacha bo'ladi prezident shuncha odamlarga islohotlarni qarorlarni har kuni yangi yangi mana shu dunyo hamjamiyatiga mos bo'lishi uchun erkinlik ochiqlik odamlarni rozi qilishga harakat qilganda bunday narsalar samarqandda biqinimizda bu noinsoblar o'zini o'ylab ko'p ko'p nopok ishlar qilishga hech kimda haqqi yo'q hech kimni qo'ymayman ham juda ko'p vaqt o'tib ketdi bekorga o'tib ketdi umrimiz yoshlarimiz ham bizdan rozi bo'lmaydi ertaga agar <laughs> hamma masalalarni joy joyiga qo'ymasa do'st achitib gapiradi man ko'p narsa o'rganganman samarqandni ko'p joyda ishlaganman lekin samarqandga bo'lgan mani e'tiborim hurmatim juda yuqori lekin hozirgi o'zbekistondagi o'rni mani juda qiynayapti va tashvishga solyapti Sen bu adolatli bo'ladi tashvishga solyapti burilish yili qilishimiz kerak yo bugun yo hech qachon ana shuni qila olsak natija bo'ladi bo'lmasa bo'lmaydi sog' bo'linglar jilovni qo'ldan chiqarib yuborgan uchun namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i otaxo'jayev shuningdek andijon zangirov va samarqand shayzoqov viloyatlarining gai boshliqlari ishdan olinsin bugunni o'zida babajonov bugun qo'l qo'yasan Tahlillarga ko'ra <laughs> avariyalarning 45% haydovchilarning qoidalarini mensimasligi va 10% tajribasizligi yigirma foizi piyodalarning qoidalarga amal qilmasligi oqibatida sodir bo'lmoqda yigirma besh foiz yo'l holati va infratuzilma talabga mutlaqo javob bermasligi shu man aytgan katta katta avariya bo'layoitgan namangandagi joylar hammasi biron marta viloyatni hokimi ud boshlig'i bilan borib tahlil qilib kerak bo'lsa erta bo'ladotgan bo'lsa tezlikni kamaytiradigan choralar ko'rib yo'llarni remont qilib va hokazo hamma narsa qilsa bo'ladiku e'tibor bering yunusobod tumanidagi 17 yettinchi mavzuda yashovchi haydovchi ruzmetov 2021 ming yigirma o'zida 133 yuz qoida buzarlik sodir etgan yuqori chirchiq tumani Yassavi mahallasida yashovchi haydovchi raimov 2021 ming yil 11 bir oyda o'ttiz yetti marotaba qoidabuzarlik sodir qilib oxir oqibatda jiddiy avariya sodir etgan bunday qo'pol qoidabuzarliklarga jazo muqarrarligini ta'minlash vaqti soati kelmadimiki degan savol bermoqchiman endi toshkent shahrida raqamli yo'l harakatini boshqarish va xavfsizligini ta'minlash tizimini joriy etish to'liq shahar hokimiyati tasavvuriga o'tkaziladi ortiqxo'jayev toshpo'latov yil yakuniga qadar poytaxtning uch yuzta charoqasining kelgusi yilda esa yana qolgan uch yuz ikkita charohasini raqamli tizimga o'tkazishi shart hozirgi axborot ah texnologiyalarida ham bar, bar, deyem, bar, ucu, gen, ham bor ichki ishlarda ham bor transport vazirligida ham shu tizim go'yoki bor ushbu tizimning takrorlovchi yoki ishiga aralashadigan strukturalarni hammasini yopish kerak bo'lishi mumkin emas transport vazirligi ham shermatovga ham o'ng qulog'ing bilan chap qulogini yovib tashlaysan 'ha odamlarni bitta shahardan so'rayman shahar bo'yicha shermatov sanda ham odam bor bekordan bekor hammasini yo'q qilasan tushunarli shahar ichiga biza faqat yordam beramiz aralashmaymiz kelusi haft avtomobis ham ko'rib chiqamiz odamlar norozi biz to'lab qo'yganmiz moshinni ber ey janob davlatni rahbarlari deyapti nimaga desangiz talab xudoga shukur iqtisodiyotimiz rivojlanyapti odamlar moshinaga talab oshib boryapti lekin shu bilan birga biz yo'l harakati tizimini xavfsizligini ta'minlash bo'yicha albatta mutlaqo boshqacha choralarni ko'rishimiz kerak beshta odam ega kimdan man so'rayin ertaga otangga bor onangga bor sarsongarchilik natija yo'q endi viloyat va tuman markazlaridagi yo'l belgilari va ko'rsatishlari svetoforlar yoritgichlar o'rnatish yo'l chiziqlar chizish piyoda o'tish joylarini belgilash umuman yo'l harakati vositalari tartibga solishga yo'l harakati xavfsizligi tizimi olim saidov mas'ul va javobgar bo'ladi gai javob beradi mana shunga qaror tayyorlaysan saidov qarorga mavlonov qarorga shuni kirgizasan ho'p bo'ladi toshkentni markaziga kirgan haydovchi tezligini ellik oltmishdan ko'paytirmas kerak markazdan emas boshqa yerdan tez haydaversin kolsavoy yo'llarimiz bor bizni aylanma halqa yo'llarimiz bor nomiga emas xalq uchun qilsak o'shanda natija bo'ladi sog' bo'linglar